Vaksinasini qilib beradi. Ukol vaksinasi meni bo'ynimda. Yomg'ir sabab ketdi, mana yerib ketdim. Qo'ydi, qarang. Mashalloh. Va yemoq ichmog'iga 7 kun 7 xil ovqat bilan sinashadi, shu gap qahramon. Assalomu alaykum, hurmatli Qo'y biznes kanalining ashaddiy muxlislari, ashaddiy obunachilari, kuzatib boradigan hoji aka, hoji tog'alarim. Kimga mana shunaqa hisori qo'ylarni zo'ridan kerak bo'ladigan bo'lsa, aynan qayga murojaat qilishni bilmayapsizmi? Mana Qo'y biznes YouTube kanaliga murojaat qiling. Mana sizlar uchun zo'rlardan, qoni toza, haqiqatdan go'shtga ham, zotga ham bo'ladigan vajlardan olib kelib, siz uchun xizmat qilishga tayyor bo'ladigan aka ukalarimizdan video syomkalarimizni boshlab boramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, оптом chilar qishlog'i Saroy qishlog'iga kelganmiz. Xudo xohlasa sizlar uchun juda chiroylilarni olib kelib, muntazam ravishda bizni kanalimizda o'zi mezboni desak ham bo'laveradigan Abrorbek do'stimiz qo'y firmalariga kelganmiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib video syomkalarni olib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting va o'zlaridan sekin ma'lumotlarni olib boraveramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, qahramon keling. Abrorbek, Assalomu alaykum obunachilar. qo'ylar olib kelib oldingiz. Xudo xohlasa yetib keldi qahramon. Aha, yangilari zo'rlardan xudo xohlasa. Yangilari zo'rlardan, ozginasi sozgina bo'ladiganlardan. Narxi ham qulaylardan. Narxi ham xudo xohlasa yengil bo'ladi qahramon. Avvalo qarang, bir qator gashtangliklarni qarang bu qo'ylarni. Mashalloh. Hammasi tik dumba ekan, Abrorbek. Hammasi tik dumba, osilgan solpisi yo'q mana. Ular qarang, go'zalligini qarang bu qo'ylarni. Xudo xohlasa soni nechi bosh birinchi partiyamizga? 15 bosh qahramon. 15 bosh. Mana. Bari qo'chqor, a? Qo'yni qarang, qo'yni qarang. Mashalloh. Kam dumba serguchlardan qahramon. Xudo xohlasa haqiqatdan zo'rlardan ekan. Laykni bosib esdan chiqmas akalar. Mana shu layk bosib, kommentariyada iliq fikrlar qoldirib tursangiz, bizni videolarimiz reykka chiqishiga siz albatta yordam berasiz. Mana qo'ylarni qarang. Oyoq qo'llari ham uzun-uzun. Chiroyli kashtang hisori qo'ylardan ekan. Xudo xohlasa bir qura qilib boqing, soni ham 15 bosh ekan. Hammasi qo'chqor. Qurbonlikka qo'ylarni sotishdi odamlar. Endi sekin arzonni qidirishyapti birodar. Mana arzon qahramon, shu bugun qo'ya olishadi xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Narxi ham qulay bo'ladi. Ya, narxi ham yengil bo'ladi qahramon. Bularda endi yosh oyliklar qanchaga beramiz endi birodar? Buni 5 oylik плюс минус ga olasan qahramon. 5 oylik плюс Плюс минус. минус ga. Mashalloh, bu kallalar qarang, e'tibor bering kallalarga. Barra qo'zidan chiqgan. Bitta ortig'i ham bor ekan endi. Ha, bitta Shilampasi borga o'xshab. ortiqchasi bor ekan uni. Xudo xohlasa mana qarang qo'ylar, mana qo'ylar qarang, terilganligini qarang, mashalloh. Zo'rlardan ekan. Xudo xohlasa 15 tasini bir yerga boqing, xudo xohlasa. Akalar bitta ikkitasini zotga olib qolsangiz, qolganlari bekorga qolib ketadi akalar. Mana qo'ylarni qarang go'zalligini. Mashalloh. Xo'p, soni 15 bosh. Yosh oyligi 5-6 oylik, 5 oylikka beryapsiz. Endi yemoq ichmog'iga, sog'lik salomatligiga. Va yemoq ichmog'iga 7 kun 7 xil ovqat bilan sinashadi, shu gap Shu qahramon. gap. 7 xil 7 xil. 7 kun 7 xil ovqat bilan sinashadi. Go'zalligini qarang. Bo'yvaslari necha chiqyapti bular, Abrorbek? Qahramon bo'ybastlari 65 70 плюс минус ga olasan. 70 плюс минус ga. Bitta Ketaveradi. kattasidan kichkina ko'rsatib, bitta kichkinasidan ko'rsatay mana o'zi. Bo'yimga moslab olishadi-da. Men bo'yim 75 Ha. mana. Ha. Borg'indan kelgan haligi Ha. bo'lmasin. Deylik 65 shular chiqsa, kattalari 70 dan mana ular katta. Kattalari 70 dan katta o'zi haligi. Lekin bitta narsa men har doim bilganman, haligi qilamiz. Hop, qo'radan chiqib ketganda bir xil bo'lib chiqadi bu qo'ylar. Chunki yosh oyligi 15 kun ag'bag'i farq qiladi, xolosda bu qo'ylar. 15 kun nari beri qahramon. Aha, mashalloh, zo'rlardan ekan. Xudo xohlasa, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, endi buni kichkinani tushadi qahramon. Ha. Kattasini endi kattarog'ini ko'rib qo'ying, kattarog'i. Mana. Mana Mana qo'y. To'qliq o'tib qo'ygan bu qo'ylar o'zi aslida. dumbasi osilgan, osilgan emas, ko'ring. Chiroyli Kishilarni. qo'y, o'ziga yarashgan qo'ylar, xudo xohlasa. Haqiqatdan Xohlasa zo'rlardan ekan. Kamchiklari ham katta katta bo'lib Ha, qo'chqor qo'ygan o'zi Qo'chqor qahramon. bo'lgan mana. Mashalloh. Xudo xohlasa endi Abrorbek buni narxini ham qulay qilib berasiz endi. Narxi ham yengil bo'ladi qahramon. Narxi yengil bo'lsa, biz obunachilarimiz darrov olib qo'yishadi. Mashalloh, zo'r. O'ynoqlab turgan, yeb ichishlari zo'r qahramon, sinovdan ichishlari o'tdi xudo zo'r. xohlasa. Endi buni dastlabkasini qayergacha qilamiz? Dastlabkasini hammasini birga kelsa qahramon, Aha. Toshkentgacha yetkazib beramiz. Toshkentgacha, Ha. keyin Samarqandgacha qilagan shuni. Ammo narxi o'zgarib qolmasin, to'g'risi. Yo'q, narxi o'zgarmaydi yo'q. Toshkentgacha bo'lsa qahramon u yog'iga kelishamiz. Bo'ldi. Toshkentgacha dastlabkasini бесплатно ukol vaksinani qilib berasiz doimgidek. Ukol vaksinasi mana bepul bonusiga. Bonusiga. Narxini kelishaylik endi buni. Narxi oldi qochisi yo'q. Aha. 38, 37 yo'q. Hop. 3 500 ming so'mdan. Alloh barakasini bersin. 3 million 500 ming so'm. 500 ming so'mdan olishsin, uylarigacha dastlabkasini yetkazib. Kami ham bor endi. Samarqandgacha qahramon. Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandga Endi 15 mana dan bir bitta oldindan keyin 15 tasi mana ketdi Samarqandgacha. Endi sal o'zingizga kelyapsiz Abrorbek. Samarqandgacha бесплатный Samarqandgacha 3 million 500 ming so'mdan kami bor. Qayerga o'tib beramiz? Telefon qilsa o'tib beramiz. Yo'q, telefon qilsa emas, chiroyli qilib o'tib beriladi. Endi bu qahramon. Men arzon chiqazarlar, qo'ra bo'shagan bo'lsa olarlar deb endi aytib qo'ydim men. Bular qo'ylar arziydi, bozorga nisbatan to'g'ri. 3,5 million so'mdan yaxshi narx. Lekin Yomon, Lekin- bozorda bermaydi mana qo'ylar 3,5 millionga. Ya, siz beryapsiz, bozordan arzonmiz dedingizmi? O'zlaridan so'rasam ham so'kishadi. Ha. 3,5 millionga. Yo, siz bozordan arzonman dedingizmi? Arzonlikchilingizga borasiz endi. Bo'ldi, mana chiroyli qilib o'zingiz o'lib o'tib berasiz. Yo'q, qahramon. Yo'q deyish kerak. Men bo'lmasa video olmay ham qo'yaman, to'g'risi. 3,5 million so'mdan arzon bo'ladi dedik. 3,5 million yaxshi aytdik. Yo'q, yaxshi. Rostdan ham yaxshi qo'ylar. Chiroyli qo'ylar, lekin chiroyli qilib xayriga bitta o'tib bermasangiz bo'lmaydi. Yaxshi narxdan o'tib berasiz. Yana agar yoqmasa yana so'rayman. Maqsad sotish, qahramon. Keyin qo'lni bering. Og'ir yo'q. Bitta o'taman, o'zing so'ramaysiz qaytib qolganini. Qani ko'raychi bir. Mondali o'tsangiz katta. 50 ming so'mdan emas. 15 tasiga 100 ming so'mdan o'taman, 3 million 400 ming so'mdan. Bor baraka. 3 million 400 ming so'm. So'mdan ketdi Mana. Samarqandgacha. Endi oling, akalar. 3 million 400 ming so'mdan sizlar uchun talashib tortishib mana oldik. Xudo xolasa, endi hammasini bir joyga olsangiz, hech kim o'zinikini kesmagan. Yana o'tib berasiz, Abror. Telefon Qara. qilsan, telefon qilsan, ish bitadi, qahramon. Ish bitadi, ish bitadi. Lekin bundoqda хотя бы yana o'ting. Yo'q. O'sha arzon bo'lib qoladi. Mana qo'ylar mana. Yakka Qolmadi o'zini. Qarang, mana qo'ylardi. Yo'q, arziydi, yomon demayapman. 3,5 million ham ko'taradi. Ko'rsatingda qo'yladimi, qahramon? Qaysi bir kichkina, kichkinani tortingchi? Qaysi bir kichkinani tortaman? Yo'q, kichkinasi yo'q. Mayli, kichkinasi yo'q. Lekin qo'ylarni oldi kuchli. Mana qo'ylar qarang, oldi ketdi bir xil. Oldingicha kichkina qo'ylar bo'lganda o'zim bilardim sizga. Aha. Ya ular ham maza qilsin-da endi, Abrorbek. Tushib beradigan bo'lganda ham tushib berardim, qahramon. Ya, keling, bitta so'rayman. 100 ming so'ramayman. 100 ming so'ramayman. 3 million 350 mingdan bersa, 50 ming so'mdan yana xursand. 750 ming qaydan ketadi? 15 ta qo'yimizni bir joyga olishadi. Ishonishdi, qarang, ishonasiz o'zi. Bor baraka. Samarqandgacha o'zi qolganini berasiz. Hey, bor baraka, men beraveraman. Bor baraka. 3 million 350 ming so'm. Akalar, mana 3 million 350 ming so'mdan sizlar uchun ajoyib narxda bo'ldi. Endi shoshing. Hammasini bir joyga oling. Tanlab olishni qanaqa kelishamiz? Tanlab olishga 100 ming plyusda, qahramon. 3 million 450 ming so'mdan tanlab olishaveradi. Tanlab olishda ketaveradi. Qo'ylar qarang, qo'chqor. Donalabga hamma, qahramonga Toshkentgacha. Aha. Toshkentgacha ketaveradi. Toshkentgacha ketaveradi. Donalabga Toshkent. 5 ta 6 ta olib Samarqandgacha qilib beraveramiz endi bitta ikkitaga Samarqandga to'g'risida endi kelishsa, do'lkasini kelishsa qilib beraveramiz. Qilib beraverasiz. Ha. Mashalloh. Xudo xolasa yaxshi narx bo'ldi. Shoshiling, bunaqasi kamdan kam bo'ladi. 3 million 350 ming so'mdan zo'r bo'ldi, akalar. Bismillah deb ikkinchi partiyamizni boshladik, akalar. Mana sizlarga sog'liq so'rayotgandingizmi? Sog'liqlarni suluvlaridan kelibdi-yu. Abrorbek do'stimiz xudo xolasa juda chiroyli variantlardan, ko'k, sariq, qora, kashtan ranglardan, цветной ranglardan kelibdi. Mana bu qo'ylar qarang, holatini ideal holatda ekan. Akalar, xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat deb kommentariy yozavering. Narxini ham bu safar ham yoraman bu partiyani ham deyaptilar, xudo xolasa. Tezda mana yomg'ir ham boshlayapti. Narxini qulay qilib bering, Abrorbek. Narxi 3 million 200 ming so'mdan ketdi распродажа ga, qahramon. Hammasini bir joyga olsa 3 million 200 ming so'mdan 200 beradi. ming so'mdan ketdi, Samarqandgacha доставка si yetib boradi, ukol vaksinasi meni bo'ynimda. Ukol vaksinasini qilib beradi. Ukol vaksinasi meni bo'ynimda. Yomg'ir sabab ketdi, yerib ketdim. Mashalloh. Qo'ylar holatini qarang. Qo'ylar Juda 3 chiroyli. million arzon qo'yding. Aslida qo'ymas, qahramon. Qo'ylar любой turga tushiradigan qo'ylar mana, qahramon. Mashalloh. Go'zallardan ekan. Ketdi mana. Доставка si qayergacha bo'ladi? Samarqandgacha ketdi, qahramon. Samarqandgacha bepul tarzda beraveradi. Akalar, shoshiling, bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Xudo xolasa Allohning rahmati ham yog'ishni boshladi. Mana erishni boshladilar, Abrorbek. Qara. 3 million 200 ming so'mdan 200 ming so'mdan hech qayerda yo'q. Hech qayerda yo'q. Yo'q. Ketaveradi. Faqat qishloqda bo'ladi bunaqa arzon narxlar, qahramon. Xudo xolasa mana bozorga nisbatan ancha arzon bo'lyapti. Ketdi Like mana. bosib qo'llab-quvvatlab turing. Biz keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling deb qolamiz.